Aleyküm aziz vatandaşlar. Sabrınız sınagan sınavlı günler. Kurulmay tanada buldun. Büyük Amir Timur'nu olun azizler üyde takıp yüreylik vakti nazar solaylik. Endi ko'zimizni biz hali oldimizda kattalar qarorini hurmat qishloqmi yo shahar mas balodan saqla o'zing uyda qoling odamlar. Ko'payib ketmaylik. Bemorlarning dardiga sin narxi navo el yurt dardiga bulaylik vazmin oilaviy suhbatlardan ofat toji ohu vohingni tamoni keng qalashtirib qo'yamiz. Qatga davo top kulfatga qalqon qirov bu mendan darmon bo'laylik. Birlashsak yengolmas rohat qilaylik. Ofatning kuni
qilaylik.